Assalomu alaykum, akuk gaptar shqozlari, xonadonlar, uydagilar, balla hamma yaxshi. Mana tog'lar pirvalda maza qilib dam olgani kelyapmiz. Mana inshaalloh pirvalda biz inshaalloh mana. Ahson birodarimiz, mana Ahson akamiz, Hasan Sollar, mana Muhammadjon, Toshkentda ham bor, Qo'qonda ham Muhammadjon bor inshaalloh. Hozir olib boryapman hozir ekan. Mana pirvalimizning joylari mana, mazza mana. Qaranglar, kela mazza, muzdek salqin. Gap bo'lishi mumkin emas ana. Mazza qilib yuribmiz mana. Alloh rozi bo'lsin. Ahson akamiz mana qaranglar. Mana o'zim ham shu yerdaman mana inshaalloh. O'zim ham shu yerdaman mana. Akalar, mana shunchalik hurmat qilib, birodar azizlarimiz bilan yaxshi-yaxshi joylarga boryapmiz. Yaxshi inson ekanmiz. Yaxshi joylarga chaqirishyapti, kelyapmiz. Sizlarda ham yaxshi inson bo'lib, bir-birlaringizga yaxshi gapirib, yaxshi so'zlar gapirsalaring insonlar olib kelaveradi, ko'rib maza qilaverasizlar. Zo'r joyga mana Pirvalda maza qilib dam olgan. Endi inshaalloh Toshkentga o'tib, Mahmudjon aka bolalar, Abdulla aka bolalar, Nasim aka bolalar, Miraz ukam bor, Ashral aka, yana 3-4 odamlar bor, xudo xohlasa qo'lidan kelgancha Umid aka bolalar angringlar. Birinchi Umid akamga uchraymiz. Baxtiyor aka avtobusda haydovchi akamizga uchraymiz. Mahmudjon akaga, Nasim akaga, hamma yoqqa uchrab inshaalloh boramiz. Nimalaring muborak bo'lsin. Borlaringizga shukr, sog'liklar. Videolar muomalalar yapamiz. Bitta obuna bo'lib lakni bosib qo'yasizlar. Bo'ldi. Zo'ri bo'ldi. Zo'ri. Mashinaga chiqib olganlarni ko'rsatdi.